Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida kun yangiliklari. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Alohida yashayotgan ayollar bolalar nafaqasiga da'vogar bo'la oladi. Nikohi bekor qilinmagan, ammo alohida yashayotgan oilalar mavjud. Bu holatda oilaning moddiy tomondan qiynalishi ehtimoli mavjud. Birga yashamayotgan holda eri aliment bilan ta'minlayotgan bo'lsa ham, erini oila tarkibiga kiritmasdan bolalar nafaqasini olish imkoni tug'iladi. Shunday oilalarga qo'shimcha imtiyoz bo'ladi. Bu holatda avtomatik aniqlash tartibi qo'llaniladi. Aliment oluvchilar ro'yxati Majburiy byuro axborot tizimidan taqdim qilinadi. Aliment olayotganligi haqida ma'lumot registraturaga kelib tushadi va shu ma'lumot asosida eri oila tarkibiga qo'shilmay turadi. Shuningdek, ayolga yolg'iz ona sifatida avtomatik bolalar nafaqasi tayinlanadi.